Москва шахрида ва Москва областида яшаётган ҳамёртларимиз учун ҳужжат муаммоларини ҳал қилишда ўз хизматларимизни таклиф этамиз. Бизда расмий регистратсия ва уни узайтириш, шунингдек, чегара хизматлари мавжуд. Регистратсияни базадан текширганда оригинал чиқишига 100% кафолат берамиз. Тайёр бўлган регистратсияни эса сиз яшаётган метро бекатигача бепул етказиб берамиз. Маълумот учун экраныңиздаги телефон рақамларга мурожаат қилинг. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining barchani birdek qiziqtiradigan, eng kerakli tarixiy ma'lumotlari ila siz sevgan ardog'ingizdagi kanal Turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzu sarlavhasidan sizga ma'lum bo'lganidek, 2-chi jahon urushi davomida Sovet ittifoqi qancha zarar ko'rgani bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Jahon tarixida 1939-yilning 1-sentyabr kunidan to 1945-yilning 2-sentyabriga qadar davom etgan urush 2-chi jahon urushi nomi ila qayd qilinadi. Mazkur urush Yevrosiyoni, Afrikani va Atlantika tinch, shuningdek, Hind okeanlari hududlarini o'z ichiga qamrab olgan bo'lib, 2-chi jahon urushining yakuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining tashkil etilishi qolaversa, butun jahon mamlakatlari siyosiy hayotida ikkita gegemon davlat, Sovet Ittifoqining va Amerika Qo'shma Shtatlarining bevosita doimiy aralashuviga imkon yaratib berdi. Bu urushda Sovet Ittifoqi garchi g'olib mamlakat sanalsa-da, Gitlerchilar Germaniyasidan ko'ra diqqat qiling, 1.5 marta ko'p zarar ko'rgan davlat hisoblanadi. Endi aniq va asosiy faktlar bilan yuqoridagi gapimizni izohlashga harakat qilamiz. 2-chi jahon urushi davomida Sovet Ittifoqi hududida umumiy sonlarda 1710 ta shahar vayronaga aylangan, 70 mingdan ortiq qishloq umuman yer yuzidan yo'q qilib tashlangan. 98 mingta kolxoz va yana 1876 ta savxoz, shuningdek 38 mingta ishlab chiqarish korxonalari va tamom yo'q qilingan. Temir yo'l sohasiga to'xtaladigan bo'lsak, urush davomida dushman tomonidan Sovet Ittifoqi hududidagi 68 ming kilometr temir yo'li, 15800 ta parovoz, 428 ming vagon qayta tiklab bo'lmas darajada vayron qilingan. 1306 ta temir yo'l ko'prigi va 2078 kilometr telegraf liniyasi portlatib yuborilgan. So'nggi faktlarga ko'ra, Gitlerchilar Germaniyasi Sovet Ittifoqiga o'sha davrda 679 milliard rubllik zarar keltirgan. Ittifoqning urushdan umumiy ko'rgan zarari esa sonlarga e'tibor bering va yozib qo'ying. 2 trillion 569 milliard rublni tashkil qilgan. Germaniyalik iqtisodchi Andrews va fransiyalik iqtisodchi Klodlarning ma'lumotlariga ko'ra, 2-chi jahon urushi davomida nemis fashistlar ittifoq hududidagi 427 ta muzeyni vayron qilgan va undagi barcha qimmatbaho eksponatlarni olib chiqib ketgan. Shuningdek, eksponatlarga qo'shib bu eshak sifat mahluqlar 180 million kitob va 13 mingga yaqin qadimiy qimmatga ega bo'lgan musiqiy asboblarni ham o'zlari bilan jonajon vatanlariga olib ketgan. Rus tarixchisi Nikolay Vaznesenskiy o'zining urush yakunlariga bag'ishlangan asarida yozishiga ko'ra, Sovet Ittifoqining urushdagi barcha ittifoqdosh mamlakatlari butun urush davomida umumiy, tasavvur qiling, 767 milliard dollar pul ishlatgan. Bu Sovet Ittifoqi urushda ishlatgan pullarning 46.5% degan gapdir. 1945-yilning 17-iyulidan to shu yilning 2-avgustiga qadar Germaniyaning Potsdam shahrida davom etgan Potsdam konferensiyasiga ko'ra, Sovet Ittifoqi Germaniyadan urushda ko'rgan zararini qoplash uchun pul o'rniga mahsulot oladi. Unda ham ko'rgan zararining yarmidan ko'prog'ini qoplaydigan miqdorda. Endi faktlar. General Vahitovning aniq qaydlariga ko'ra, ittifoq hukumati Germaniyadan urush tugagandan so'ng umumiy 21834 vagon mol-mulk, 6370 vagon qog'oz, 588 vagon farfordan yasalgan idish, 3,300,000 juft oyoq kiyim, 1,200,000 palto, 2,600,000 ta ayollar kuylagi, 4,670,000 ichki kiyim, 154 vagon moyna, 24 vagon musiqiy asbob, 2,000,000 bosh qoramol va 206,000 ta ot olgan. Bundan tashqari, o'sha Potsdam konferensiyasiga ko'ra Sovet Ittifoqi umumiy 4,389 ta ishlab chiqarish korxonasini o'zlashtirishi lozim edi. Shundan 2,885 tasi Germaniya hududida,
1137-tasi Polsha hududida, 206-tasi Avstriya hududida, 11-tasi Vengriya hududida va yana 54-tasi Chexoslovakiya hududida edi. Tabiiyki, ittifoq hukumati biz yuqorida eslatgan barcha ishlab chiqarish korxonalari va zavod va fabrikalarni o'z vaqtida o'zlashtirib bo'lgan. Xulosa o'rnida shuni aytishimiz mumkinki, biz hali eslatganimiz germaniyalik iqtisodchi Endruks va fransiyalik iqtisodchi Klodlarning statistik ma'lumotlariga ko'ra, Sovet ittifoqi urush yakunlangandan keyin Germaniyadan ko'rgan zarari uchun oladigan 10 milliard dollar o'rniga 4 milliard 300 million dollarlik mol-mulk olgan xolos. Bu pullar esa uni ko'rgan zararini yarmidan ham kamligini ko'rsatadi. Sayyoramizning qaysi nuqtasi bo'lishidan qat'iy nazar, hamisha tinchlik hukm surishini yaratgandan talab, roligimizga xotima yesaymiz. Ishonamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling, siz umuman kutmagan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.